Do'stim, qalaysan, yaxshimisan? Ha. Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga ham. Ha. Давай piknikka chiqaylik hozir magazinga. Yo'q, Nananga chiqmaymizmi? Давай shu Nananga deb piknik degan. Hozir bundoq qaytib magazindan narsalar olamizmi? Bo'ldi, hozir qaytamizda. Bo'ldi. Urilmasdan. Ya, urilmayman, yaxshi haydayman, bilasan-ku. Birinchi mashina ishi круг da man boshlaganman. Hozir endi mashinani mana shu yerga qo'yib ketamiz, hozir bozorlik qilamiz, mana shashlik pashliklarni olib. Mineralka. KFC, Pepsi'larni olib. Voy, urib oldim, urib oldim. Ishonch qilmadi. Hozir tez, hozir KFC shunaqalarni olamiz. Gamburger, salat. Yo, go'shtlarni olamiz, o'zimiz tanlab yeymiz. Hozir endi tanlashimiz kerak. Kedavi ketdimi? Bozorlik qilib bo'ldik-a. Voy, juda ham katta расход ketib qoldi, lekin mayli. Ketaveramiz. O'tirdingmi? Bo'ldi, sekin asta sekin orqaga qaytamiz. Bo'ldi, gaz, voy, nimadir o'tib ketdi. Tez yurish bizda taxlangan a. Lekin biz tez yuraveramiz, radarga tushmasa bo'ldi. Qo'lim. Qo'lingga nimadir qildimi? Ha, ehtiyot bo'lmaysanmi? Bozorlik bo'lganmiz a, O'zim o'zim qo'lim qarsillatamanki. O'sha zonasi qo'ydim, ko'rsataman. Qara, мигалка o'rnattirdim. Voy, zo'r-u. Qimmat 650 mingga Hozir o'rnattirdim. Militsiyaga tushsa o'ldik. O'shancha tez-tez tormoz beramiz. Tormoz berib, qiyqillab tormoz berdik. Endi мигалка ni o'chirib olishimiz kerak. Agar militsiya ko'rsa, yomon ish bo'ladi. Jarima maydoniga ketamiz. Endi yurarli tezroq taxoda. Uch tepaga chiqaramiz a? Yo, bo'lmaydi. Mana shu zo'r. Evet. Bag'ida drift qilsang bo'ladi. Ko'ryapsanmi? Men joy tanlashda adashmayman. Past yan demak ekan, bundoq qilamiz. Bundoq qilamiz. Shunaqa urib oldik. Voy, ozgina ezilib qolibdi. Orqaga deyish ozgina. Voy, yana ezib oldi. Ishonch qilmadim senga. Bo'ldi, yaxshi. Bo'ldi, tormozni qo'yib, mashina yurib asta sekin yurib ketyapti shekilli. Shuning uchun sekin mana bu yerga qo'yamiz mashinani. Mashinani ol, orqadan narsalarni olaylik. Evo. Endi Mashina qotdi, ketdi, shuni bozorlik oldim. Bagaj yotmadi. Bagaj yeb qo'ydim man. Mashina Mana shu yerda qilib. o'tiramiz. Voy, oshna kechgacha o'tirib uxlab qolamiz a. Lekin mazza qilib o'tirdik a, qara, yulduzlar ham juda chiroyli-da. Voy, soat necha bo'ldi? Voy, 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 10 bo'lib ketibdi. Uyga ertaroq borsa yaxshi bo'lardi-ya, oshna. Ketdi, voy, shu, o, narsadan kelganmiz. Kvartiraga bo'lish kerak endi, kvartirada o'tiramiz biz. Ko'cha ham o'rmon bo'lib ketibdi. Boshqa qorong'i ko'cha, fonar yoqib olaylik. Bunday yoqib olsak, fonari yaxshi bo'ladi. Tezroq yurish kerak. 200 yurimiz. Ham neto yo'lda yurimiz, hech kim yo'q, yaxshi. Soat 10da bizni ko'chalarda hech kim qolmaydi. Ammo mana shu ichkarida bo'lishi mumkin. Kvartira olganmiz, oshna. Voy, voy, tormoz ber, tormoz ber. Juda qiyin. Dachada biz uyimiz. Ha, o'sha biz o'sha sotib olganmiz, bizniki u. Endi o'sha dacha deb aytamiz biz. Oshnam shunaqa deydi. Oldin dacha bo'lgani uchun dacha deydi hamma. Biz yerga odamlar qo'yib turishimiz mumkin. Voy, ozgina qoldi. Voy, urilishimizga ozgina qoldi. Voy, urilishimizga ozgina qoldi. Urilishimizga ozgina qoldi. O'zim ancha cho'chib ketdim. Ya, mashina pachaq bo'lgan, to'lashi kerak. Dachada ham o'zi ustaxona bo'ladi. Ha, shu dacha tomonda ustaxona bo'ladi. Dachani o'zida ustaxona bor. Ichida o'zimiz to'lab olishimiz ham mumkin. Ipiq. Hech narsa qilmaydi. Tezroq yuraylik endi. Sal sekinroq men. Endi Ah, qayiqlash, men bilmadim. Ha, qor. Astag'firulloh. Ha? Astag'firulloh, mashinami? Chumani mashinami? Astag'firulloh, astag'firulloh. Kech bo'lgandan keyin bu tomonda hech kim qolmasdi. Bu tomonda hech kim qolmasdi-ya, voy. Ha, o Voy! Hammasi ashunda bo'ldi. Ha? Что-то mashina bor, и bor. Что-то bizni uyimiz kelyaptimi? E? Voy, yur, voy, qo'y, signal berishimiz kerak. To'xta deyilyapti. Biz pul qilishimiz kerak. To'xta deyilyapti. Bu yo'lni to'samiz. Bu kim bu bizni uyga keladigan? Tushunmadim unga. Вообще tushunmadim. To'xtagina, to'xta deyilyapti senga. To'xtamas ekan, jin ekan mayli. Eshik qulflab. Ey, eshik qulflamaymiz. Bizni uyimiz endi. Voy, mana nihoyat uyga yetib keldik. Mazza qilib uxlagim kelyapti mana. Rosa uyqum kelyapti. Eshik yop, hozir ham kelib qoladi. Mashina qulflab ketdik. Tush, ey. Tushdim. E, fonar o'chirmadi. Hozir fonarni o'chirib qo'yaman. Sal orqaga yur. Orqaroq yuray, a. Yuzani o'tiribdi. Bundoq uxlab. Ana. Yana odamlarni ham ko'zini ovassan. Hech kim yo'q. Bo'ldi, Pga ol. Ruchni ko'tar, mashinani. Mashina o'chirmadik. Mashinani o'chir. Bo'ldi. Yur, ketdik. E, mashina nima yo'q. Ketdi, ey, o'tir. Ketdik. Voy. Yur, ey. Men uyqum kelib uxlab qoladi deyapman. Onam. Bo'l. Charchadik yo'l yurib. Tepaga chiqib uxlayman. Tepada uxlaver, pastda uxlayman, maza qilib pastda. Haligi mashina kelmadi, yaxshi. Sen qayerda uxlaysan? Man Dushdami? Yo'q, man bitta hojatga kirib chiqishim kerak. Kirsanglar. Voy, mazza qilib chiqdim. Endi ozgina Oy, mana mazza qildim. ozgina kompyuterimda ishimni qilib olay. E, mana sumkamda telefonim bor, o'shani olib chiqaman, shundan ochish bor. Ochiq mashina garajdamizku. Shu uxlamasam bo'lmadi endi. Ha, bo'ldi, man olib oldim. Ertalab bo'ldi. Yur, beti qo'lni yuvib chiqaylik, ey. Yonimda uxlab qolibsan-ku san, ozgina narsa qilib olay deb. Voy, mazza voy. Turishga ham erinyapman. Voy. Ikkita narsa bor ekan bu yerda. Ikkita narsa nima deyiladi? Qani? Ha, ikkita qo'l. Voy, atib yuboraman. Yo'q, bundan bunaqa attiraman. Mana sochiq. Ey, bo'l, tezroq. Bo'lyapti, bo'ldi. Ketdik, shaharga boramizmi? Yo'q, biz shu yerda yashaymiz bu yerga. Shaharga boraylik, yur. Yo, to'xtab tur. Bu yerda 2 kun yashash kerak. Yo, shaharga boramiz. Bo'l. Voy, mashina ham. Chiq mashinaga. Bozorligini olmadi. Hech narsa qilmadi. Sumkam olib chiqa. Bo'l, tezroq. Mashinani Bo'llab chiqdim. Chiq mashinaga. Chiqdim. Chiqding? Bo'ldi. Haligi mashina ketgan bo'lsa kerak. Ha? Mashinani boschi. Mashina, eshik yozyapman. Uy, uralishimiz. Ozgina qoldi, qilib. Niq. Voy! Hech narsa qilmadi, yaxshi. Mashina ozgina yeb kiradi, o'tirib tur. Mana shu uyimizni yaxshi ko'raman. Mana. Bitta drift beraman. Bo'ldi, drift bermaymiz. Qanaqa bo'lib qolsa, men to'lashga pulim yo'q. Voy, urib oldik. Bo'ldi, shaharda drift qilamiz, hammani qo'l qoldirib. Eshik qulfladik-a? Ketdik. Bismillah deb boshladik. Na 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 ketdik. Voy. Mashinamiz juda zo'rda. Senga ham yoqadimi? O'zimni ham mashinam bor. Lamborghini. Lamborghini. Ha, BMW minasan. Voy, mashina benzinlash kerak. Ozgina qolibdi benzini ham. Sendir. Kelamiz. Voy, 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 voy! Shans qilmadi Oshna, shekilli. ikkalamiz zo'r mashinada minamiz. Давай bitta benzin, nima deydi, narsa qilamiz, narsa ochamiz. Shoxobcha ochaylik birorta, ovqatcha, ovqat yeydiganmi, benzinmi, ko'p joylar ochib tashlaymiz. Hozir shaharga borib, qani, bir gaplashaylik. Hozir telefon kelmayapti-ya bizga umuman. Telefon kelib turishi. Maniki keldi. Qizil berib yuborgan bo'lsa ham, bizga dam olishga harakat. Manda o'chirish nomi bor. O'chirib qo'ydim. Yaxshi, hozir benzinga Men yetib olamiz. telefonimni berasan, men telefonimni berasan, Samsung Redmi. Ha, ikkita telefon tutasan, a? Bo'ldi, shaharga yetib keldik. Mana кольцевой da. Voy! Voy, yomon bo'ldi. Voy, yumaladik. Qanaqadir Voy, uyga kelib voy, qoldi. Yumaladik, voy, yumaladik. Voy, nima bu? Qanaqadir Nimadir uyga bo'ldi. kirib qoldi. Qani, yura. Voy, shunasi qilmadi shekilli, adashma. Qildi, qildi. Voy, qipti, o'g'li pachoq bo'libdi, мигалка jilib bo'libdi. Sen yurish kerak endi. Birinchi pachoq. Voy, usta aka bilan gaplashdim, telefonda gaplashib keldim boya. U kecha gaplashgandim, вообще joyi yo'q ekan. Voy, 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 Kamaz ekan. Biz to'la olamiz, без очередь yoqamiz. Garajga olib kirib, o'zimiz to'lab chiqaramiz, hech kim yo'q ekan. Mashinani yuvmaymiz. Yo'q. Ya, yuvish kerak ekanchi. 2000 dollar ketadi unga, chiroyli Oshna, Qochay, qochay. Oshna, keyin meni Bozorga boraylik. Yo'q, oshna, keyin meni mashinam yoniga olib borib qo'yasan, a? Yo'q, u mashina meni eskirgani g'alati yuryapti. G'alati emas, zo'r. Tuyin qilib oldimmi? Ha, yaxshi. Sandoqqa. Ha, undaqa yaxshi qilibsan. Endi hozir to'xtachi, mashina salon kiraylikchi, nimalar bor ekan. Olishimiz kerak. Вообще boshqa mashina olish kerak. Umuman bu eskirgan. O'sha yerga kirib qo'y. 2000 nechinchi ham olganman. Zinaga voy, tushib qolay deydi. Voy. Hop. O'tirib tur mashinada. Voy, tushib qoldim. O'tirib tur mashinaga qarab. Yo'q, mana mashina oldaman. Ha, yo'q, o'tirib tur. Ey. Gapga qilib desangchi. Orqangdan kirib. Qani, mashinada nima gap ekan? Oshnam qani? Eshiklar. Voy, mashinani zo'rligini. Eshiklarni bekitib qo'yishibdi. Mashinani nasib bersa bo'lar ekan. Menga u shu BMW yo'qda, olaymikin? Yo'q, menga ana qo'lingni olib turgin. Mana shu mashina yoqdi. Mana shu qora BMWni olaman, xudo xohlasa. Nima? Xudo Mashina! Mashinam! Xudo xohlasa, What the fuck? Kim mashinasi bu? Kim mashinasi bu? Kim mashinasi bu yerda? Kim mashinasi bo'lsa kerak? Haligi bizni uyimizga kelayotgan mashina-ku. Rostdan ha. Rostdan ha. Video yoqqan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bunaqa videolar albatta like bossangiz chiqadi, like bosmasangiz chiqmaydi. Bu videolar unutib qolasiz. Unutib qo'ying agar like bosmasangiz. Video yoqqan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr. Kechki tun va shirin tushlar va shirin uyg'ular ko'ringlar.